الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعض محترم أهل الإسلام عزيزي المهمال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خشكيل ديلر الله كهند بصن mana sizga bizga nasib bo'layotgan shavvol oylarini tonglari kunlari tonglariyu tunlari tunlariyu ollohim buni xayrli barakotli qilib bersin ramazonlarni o'tkarib unda toat ibodat duolar tarovehlar xatmonalar fitr sadaqalari zakotlar ehsonlar hayit namozlarini o'qidik ollohim buni barchamizdan ijobat etgin biz och qolsak biz chanqasak senda bir narsani ko'paytira olmaymiz yoki yeyversak tiqaversak ichaversak senda bir narsa kamaymaydi ollohim shu tarzda shu tariqa sanga ibodat qildik undagi sahvlarni xatolarni ollohim o'zing kechirgin hidoyatingga boshlagin muhtaram azizlar bir dasturxonga qarab qo'ying de tomosha qilib qo'ying ana qazi ana qarta ana u ana varaqi ana u dunyoda bundoq emasku dunyoda urush bo'lyaptiku millionlagan odamlar ko'z yosh to'kyaptiku buni hamma ko'ryaptiku nega bu gaplarni gapiryapmiz iymoni bor odam vijdon odami iymoni bor vijdon odami buni tan olish kerak ey ollohim na'mat beribsan bizga shukur qilish kerak allohim na'matlaringdan yeb ichayliku o'zingga shukur qilishni nasib etgin o'lmasga iloj yo'q ekan ketmaslikni imkoni yo'q ekan dunyoga kelgan kishi ketmoqdir oxirgi ishi noiloj bu lekin o'sha dunyodan ketish vaqtini otini ajal deydi ajal degani vaqti degani mana salan soat o'nda shu joyni bir tabarruk bir go'zal bir fayzlik joyni ochilishiga aytildik xuddi odamni dunyodan ketish vaqtini otini ajal deydi kitoblarda ilaha illalloh kimning oxirgi nafaslari shu ajali kelgan paytida de, demak oxirgi nafaslarni olayotgan bo'ladi oxirgi holatlarni ko'rayotgan bo'ladi kimning oxirgi so'zlari la ilaha illalloh muhammadur rasululloh bo'lsa shu jannatiydir odam o'ylayapti aytib yuboramiz buni domla buni nima la ilaha illalloh mha rasululloh aytib qo'yamiz uni iloji yo'q iloji yo'qligi mana shu xonandalarimiz sozandalar yaxshi biladi qo'liga asbobni bersa chalib ketavermaydi uni avval sozlaydi e, sozlab oladi sozlashga ham ancha ish ketadi undan keyin sozlagandan keyin o'sha pardalarni bosishga mashq qilgan bo'lish kerak aytilgan pardalarni vaqtida bosishni o'rganish kerak uni uni otini takt deydi bir xil boshini otini usul deydi oddiy bir musiqadan misol musiqadan ey mo'min dunyoda ollohimni payg'ambarini yo'liga yurmasang qanaqa oxir paytda aytmoqchisan uni kitoblarda shu farishtalar ollohni muvakkil farishtalari odamni baxti yetgan paytida bunday mijib kelar ekan odamni badanidan jonini demak jon qo'zg'algan joylari tizzaga tizzadan belga qalbga kelar odam qalbida nimani saqlagan bo'lsa oxiri o'sha tushar ekan aytmoqchimizki ozgina fursat topsak la ilaha illalloh muhammadu rasulullohni mashq qilaylik ekan ozgina bir bo'sh qolsak bu narsalarni dildan tildan takror etaylik ekan ey ollohim oxir damda barchamizga iymonimizni bergin soniyani hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durug'u salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana bugun marhum abduvahib akam hoja akamlarni farzandlari abduazim boshliq mana shu joyda bunaqa narsalar qilinibdi mana shu elga yurtga xizmat bu ham mana to'yxonalar osh berib odamlar to'ylarni o'tkazadi aqiqalarni o'tkazadi ho ta'ziyalar ham bo'lib qoladi gap gashtaylar, ulfatlar xullas bugungi suhbat manzildagi fayz va manzildagi kasofatni sabablari haqida bo'ladi shundan bir eshitaylik birodarlar ko'rib turibmizki juda ham go'zal juda ham bir chiroyli o'tiribmiz fayzli o'tiribmiz buni kitoblarda bu nima degan bu haqida من شو إن شاء الله صحبة بلد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير منزلين مهترم أزلر حزرة جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك دعاء لرده بو كبتكيه ollohim ollohim bu manzillarni bizga barakotlik qilib bergin muborak qilib bergin albatta sen barakotlik qilguvchi barokot nozil et etguchidirsan albatta sen allohim barakot nozil etguchidirsan bu manzillarni barakotlik qilib bergin albatta sen barakot nozil etguvchidirsan sharhi Kim kiysangiz muborak bo'lsin do'ppi kiysak muborak bo'lsin uy olsangiz muborak bo'lsin joy olsangiz muborak bo'lsin degani nima degani bo'lsin muborak bo'lsin do'ppi kiysa muborak kiyim kiysa muborak birodarlar kiyim kiyib do'ppi kiyib ibodat qilsak xudoyim tabork va taolodan duo qilsak muborak bo'lgani shu ekan uy qursak moshina olsak ota onalarimizni aylantirib o'shalarni ko'nglini olib duosini olsak muborak bo'lgani o'sha ekan muborak bo'lmaganichi muborak bo'lmagani bu şey kiyimlar bilan bu do'ppilar bilan yo olloh taborak va taoloni bergan bu ne'matlari bilan masiyat bir munkir noodamiylik ikki shunaqa beodobliklar makruhotlar qilish o'sha barakotsiz bo'lgani kasofat bo'lgani o'sha ekan hazrat janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadislarida la tajalu buyutak uylaringizni qabristonga aylantirib qo'ymanglar debdilar buni sharhida yozganki yer yuzini ollohim sajdagoh qilib bergan mo'minga musulmonga lekin ikkita joyda sajda etib bo'lmaydi birinchisi haloda tualetda ikkinchisi qabrni ustida hazrat janob aytyaptilar uyigizda namoz o'qib turing uyizda tilovat bo'lib tursin qabristonga aylanib qolmasin degan ekan ya'ni manzil olamizmi kiyim olamizmi mana bunaqangi chiroyli joy qilamizmi birinchisi birinchisi eng birinchi odob o'sha joyda azon aytib turilsan ekan o'sha joyda tilovat bo'lib tursin ekan o'sha joyda duo takbir bo'lib tursin ekan barakotlik bo'lgani shu ekan e'tiqod uz kanali barakotlik bo'lgani shu birodarlar bundan ortiqcha barakotlik bo'lmaydi bir hazrati yosillar o'qigan duolar qilgan ana endi shuni aksi shuni aksi barakotni fayzni yaxshilikni qaytarguvchi ishlar hisoblanadi harom xarish olloh taborak va taolo qaytargan ishlar nima demoqchimiz muhtaram azizlar uy qilamizmi ishxona qilamizmi yoki bir bir yaxshiliklarga erishib qolamizmi ana shu olloh bergan ne'matlarini ne'matlarida nâmetleri uy joy bormi boshqa bormi ollohni eslaganimiz barakotlik bo'lgani o'sha ekan bu birincisi bu ikkinchisini eshiting işte. u birinchisidan ko'ra ikkinchisi muhimroq أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أدخلنا مدخل صدق أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله تبارك وتعالى آيات ذا أيتذ بندلر قدوا يبته اللهم meni rostlik eshigidan rostlik eshigidan kirgizgin rostlik eshigidan chiqargin Allohim, meni o'zing qo'llab o'zing panohingda asragin degan ma'nosi bor bu yerdagi gap ishxonami xo'p, do'konmi uymi birodarlar o'sha joydagi asosiy fayz asosiy barakani ikkinchi sababi rostlik ekan rostlik do'konda ishlayapsanmi xo'jayinni aldama bunaqa joyda xizmat qilyapsanmi odamlarga xizmat qilyapsanmi odamlarni aldama birodarlar barakot rostlik bilan ekan hazrat janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raldi ey ollohni rasuli savol beryapti sahobalar odamlar payg'ambarimizga ey ollohni rasuli ziqna odam musulmonmi deyishdi taxminan bu savol berilayotganda kimdir kimdandir bir narsalar so'raganku unda bo'lib turib bermagan shekilli shundan alamidan so'rayaptimi rasulullohdan ey ollohni rasuli ziqna xasis musulmonmi hazrat janobimiz ha musulmon dedilar endi ziqnada u hasisda xudo ko'yniga solmagan lekin musulmon kopir emas u yana savol bo'ldi ey Allohning rasuli qo'rqoqchi qo'rqoq qo'rqoq ham musulmonmi esinglarda bo'lsa katta gunohlarning qatorida Allohga shirk keltirish nohaq odam o'ldirishni qatorida jang maydonini tashab qochish ham turadi dezertir boru qo'rqoq o'sha şey katta gunoh ahli hisoblanadi uchi u u musulmonmi hazrat janobimiz ha musulmon dedilar shunda yana bitta savol bo'ldi ey allohni rasuli yolg'onchichi deyishdi yolg'onchi u ham musulmonmi shu yerda kalla degan ekanlar yo'q kalla degani bo'lishi mumkin emas bo'lgan narsaga ishlatiladigan so'z ekan bo'lishi mumkin emas birodarlar ishxonami do'konmi to'yxonami choyxonami uymi uyerda faiz barakot bo'lishini ikkinchi asosiy sababi rostlik ekan xiyonatni bo'lmasligi ekan va uchinchisi oxirgisi muhtaram azizlar har qandoq manzil har qandoq do'kon har qandoq shunaqa bir ishxonalarimiz tashkilotlarimiz insoniyatni mehriga muhabbatiga o'zaro hurmatiga o'zaro sadoqatiga sadoqatga xizmat qilish kerak odamlarni o'rtasidagi mehriga muhabbatiga yaxshilikka ijobiy ishlarga xizmat qilish kerak haromga xarishga yomonga pasodga yomon ishlarga xizmat qilib qolsa u bo'lmas ekan ya'ni muhtaram azizlar manzillar makonlarda ollohimni zikr qilib turaylik ekan ishxonalarimizda to'g'rilik bo'lsin ekan halollik bo'lsin ekan va uchinchidan biz qilayotgan ishlar mo'minga musulmonga manfaatlik bo'lsin ekan to'g'ri eldan el bo'g'oz degan ota buvani gapi bo'lardi birov birovga rizq berolmaydi birov birovga rizq berolmaydi bandasi tirik ekan rizqni olloh beradi lekin biz ochgan ishxonalar sabab biz yurg'izgan yurg'izayotgan do'konlar sabab biz tashkil qilgan ishlab chiqarishlar sabab odamlar ota onasiga qaraydi bola chaqasiga qaraydi abu hamid g'azoliy aytadilar miskinga bergan sadoqotdan ko'ra miskinga bergan sadoqotdan ko'ra oilamand ya'ni oilalik odamga bergan yordam ulug'dir deydi shahrida aytganki miskinga bechoraga pulmi bir yegulikmi bersangiz bir kun qorni to'ydi ollohu akbar xursand bo'ldi yaxshi u ham yaxshi lekin anovi oilasi bor otasi bor onasi bor xotini bor bola chaqasi borchi birodarlar unga berilsa miskinga berilgandan ulug' ekan sabab uni orqasida 5 ta odam turibdi 4 ta odam turibdi abu Hamd g'azoliy aytadilar kim bir oilalik odamga yordam berib kasbga hunarga da'vat etsa yoki sabab bo'lsa o'shani rizqiga nasibasiga tirichlik o'tkazishiga sabab bo'lsa o'sha oilasiga olib borayotgan ro'zg'oridan oiladagi insonlari allohga istig'for aytadilarmi qur'on tilovat qiladilarmi duo qilardilarmi o'shalarni qilayotgan savob amalidan ishxona tashkil etgan odamni nomayi amaliga tushib turar ekan ishxona tashkil qilgan odamni nomayi amaliga tushib turar ekan odamlar kelganda beva bechoralar kelganda katta katta pul sadaqa qilib yboradigan odamdan ishxonalar ochib odamlarga kasb hunar o'rgatgan odamni savobi ulug' ekan aytmoqchimizki bu joyda hamma tirikchilik qiladi hamma shu joydan bola chaqasini boqishni sababida bo'ladi allohim mana shundoq joylar bo'libdi mana shundoq bir manzillar bo'libdi mana shundoq bir go'zal joylar bo'libdi ollohim bu joylarda ham fayzlar barakotlar ziyoda bo'lsin allohim ofot balolardan asrasin mayli endi taqdir ekanda dunyo ekanda abduob agam rahmatliyni o'zlari boshlab mana shuncha ishlarni qilib mana farzandlari shu kunda abduazimxon mana aka uka opa singillari bilan davom ettirib turibdi olloh tabarkva taolo bularga kuch bersin quvvat bersin bu joyda tirikchilik qilayotgan bu joyda elimiz yurtimizni xizmatida turgan mo'minlar mo'minotlarga ollohim o'zi faiz bersin barakot bersin bu joyda bu tadbirlarni o'tkazayotgan odamlar bu joyda to'ylarni qilayotgan odamlarni ham ollohim mushkullarini oson hojaatlarini ravo etgin albatta endi nazar nafaslar bor albatta endi hasadgo'ylar bor olloh tabarku va taolo o'shalardan asrasin nazardan nafasdan hasaddan o'zi asrasin iloho ko'p yillar ko'p zamonlar bu joylarda yaxshi amallarni allohim nasib aylagin muhtaram azizlar qori domlam bir tilovat qur'onlar o'qib bersalar bir duolarni qilib mana shu joyni tashkil etishda xizmat qilgan hozirgi kunda oramizda bo'lmagan marhum abduvahob xoji akam u kishidan o'tib ketgan otalari hop qaynona qaynotalar tomonidan o'tganlari yana shu manzil makonlardan sabob umid qilgan mo'minu mo'minotni yo'qlab undan tashqari mana shu narsalarni chizishda shu narsalarni tashkil etishda alisher degan birodarimiz do'stimiz hammasiga shu bosh qoshi bo'lib shu ishlarni tashkil bo'lishda katta xizmatlar qilgan ekan allohi taborakva taolo u kishini ham umriga rizqiga iymoniga alloh barakot bersin muhtaram azizlar bu imoratni tarqini chizadiganlar imoratni o'sha nima deydi haligi proyektini chizadiganlar e'tiqodu shunaqa bir ulug' sharafli ish ekanki manabu ishni men qilganman yoki uni farzandlari aytsa manau ishni manabu imoratni otam qilganlar bobom qilganlar bu naqadar sharaf bu allohi tabaraku va taolo shundoq go'zal joyni barpo bo'lishida xizmatlar qilibdilar ollohim umrlariga rizqlariga iymonlariga barakot bersin qor domlamdan iltimos qilamiz qur'oni karim oyatlaridan o'qib bersalar duolarni qilsak jamoatlarga ham ruxsatlarini qilib qo'ysak ana ovqatlarni yeb bo'lsaku bir birimizni poylamasak kutmasak malolliklari yetmasa vassalomu alaykum va rahmatullohi va barokatuh